Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, sog'insizlar, salomatlisizlar. Biz hozir Toshkent shahar jinoyat ishlari so'zidamiz. Ko'pchilik biladi, Dilshod Tolaxo'jayev va boshqa hamyurtlarimizning sudi bo'lyapti. Boshlanish arafasida bu, demak, bu apellyatsiya instansiyasi bo'ladi Toshkent shahar sudida. Bilasizlar, Bektemir tuman sudida yigitlarni 10 nafar yigitlarni o'sha Dilshod Tolaxo'jayev bilan birga 15-16 yildan har biriga jazo qo'llanilgandi. Shu bosqinchilikda ayblangandi. Biz hayron bo'lganmiz. Jalollarni ko'rganimizda biz endi bilishimiz bo'yicha advokat emasmiz, lekin yurist bo'lmasak ham bu yerda uncha odam tushunadi. Bolalarni hech qanaqa aybi yo'q deb o'ylab turgandik. Sudya ham hammasini oqlab berishini kutgandik, lekin 15-16 yildan beri vardı mana. Hozir biz kelganmiz, mana hozir ko'rsataman sizlarga. Mana bu Toshkent shahar sudi, o'sha apellyatsiya berilgan joy. Qani ko'ramiz endi bu yerda nima bo'lar ekan. O'sha syomkaga ruxsat so'raymiz, albatta. Syomkaga ruxsat so'rab, endi çünkü ruxsat berish qiyin masala, lekin agar berib qolsa syomka yaxshi bo'lardi. Ochiq oydin ko'rsatardik hammasini. Hurmatli do'stlar, o'sha endi bizni birinchi marta ko'rganlar uchun ham aytib o'tamiz. O'sha Dilshod Tolaxo'jayev namanganlik tadbirkor, asli o'zi Rossiya fuqarosi bo'lgan. 15 yilga qamalgan, bosqinchilikda ayblanib, hech kim unga ishonmayapti. Biz ham ishonmaymiz, chunki sud Bektemir tuman Toshkent shaharida sudda ham ko'rgandik va 15-16 yildan asossiz qamaldi deb o'ylaymiz. Chunki u yerda aniq faktlar bo'lish kerak, bu narsalar yo'q, faqat ko'rsatmalar bor. O'sha ko'rsatmalar bor, qiynoq ostida olingan ko'rsatmalar bor. Dilshod Tolaxo'jayev boshqa bolalarni ham eng qiziq tomonini aytib o'tay. O'sha ko'rsatmani olib qo'l qo'ydirib olgan, o'z sudda aytishdi bolalar. Endi qarang. O'sha urganlar, o'sha ichki ishlar, Toshkent shahari ichki ishlar xodimlari urdi bizni deb aytishgan bolalar. Ularga nisbatan ish ochilgandi, lekin eng qiziq tomoni bu ish yopilib ketgan. Mana o'sha deyarli 10 oy bo'ldi u ish ochilgan, jinoiy ish ochilgan o'sha xizmat vakolatini suiiste'mol qilganlar uchun. Lekin prokuratura qaytadan u bo'lgan, unga berishgan, bunga berishgan ish qilib deyalarni tepkilab, haligacha cho'zilib yuribdi. Bu yerda 10 ta bola qamalib bo'ldi. Urib dabdala qilganlar bolalarni o'tirishib yurib kelganlar oxiri. Lekin bular ana qamoqda o'tiribdi. Hech qanaqa ish ochilgan, lekin u yoqqa o'tkizgan, bu rayonga o'tkizgan, bu rayonga o'tkizgan, mana shunaqa qilib urgan bolalarga mana shunaqa. Shu ichki ishlar xodimlari hech qanaqa chora ko'rilmayapti. Ayniqsa o'sha Dilshod Tolaxo'jayev ko'rgansizlar, hamma yo'g'ini dabdala qo'rgan. Men o'lish, pashti o'lib ketishimga sal qoldi deb aytyapti. Lekin hech qanaqa u bo'yicha chora ko'rilmagan. Bolalar begunoh o'tiribdi deb o'ylaymiz. Mana hozir yomg'ir yog'i yotibdi. Do'stlar, mana shu joyda endi oldingi sudni bilasizlar, bir 6 oymi, 5 oy, 6 oy davomida bo'lgandi. Endi bu safar qancha bo'ladi, bilmaymiz. Endi iloh xudodan so'rab turamiz, insofli, vijdonli sudya tushsin. Bir ko'rdinglar, birinchi sudda sudyamiz go'yoki boshida hammasi yaxshi deb qilib o'zini ko'rsatdi, lekin oxirida panglatib 15-16 yildan tadbirkor, o'sha asosiy 10 ta bolani asosiy qismi tadbirkor bolalar. Asosiy qismi tadbirkor, o'sha tillachi, katta strokalar qilgan sportsmen bolalar, trenerlar qamalgan bolalar. Shular endi bosqinchilikda ayblanib 15-16 yildan qamalib turibdi. Bugun 27 mart 2024 yil Toshkent shahar sudida o'sha Dilshod Tolaxo'jayev va boshqa yigitlarga nisbatan sud jarayoni boshlanish arafasida. Insof bersin hammaga. Biz hozir boya aytganimdek, suddan chiqqanimizdan keyin ham video qilamiz. O'sha Sirojiddin Odilov va Sirojiddin Media kanallarini kuzatib boringlar.